Rajab Toyyib Erdo'g'an Turkiyaning mashhur siyosiy yetakchisi 2014-yildagi ilk xalq saylovida prezident etib saylangan. Erdo'g'an hukumatda 1994-yildan beri yuqori lavozimlarda ishlab keladi. U dastlab Milliy xaloskorlik islomiy partiyasini tuzdi va uning yetakchisi sifatida Istanbul hokimi bo'ldi. 2003-yilda bosh vazir lavozimini egalladi va 11 yil davomida hukumatni boshqardi. Rajab Bey prezidentlikka erishguncha qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirgani va shaxsiy hayoti haqida bilish uchun ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling. Ammo avval ONG TV'ga a'zo bo'lish va like bosish yoddan ko'tarilmasin. Bostik. Uning hukumat rahbari va prezident sifatidagi siyosati dunyoda turli xil baholanadi. Ayrimlar faqat Erdo'g'an sabab Turkiya parlament respublikasidan prezidentlik mamlakatiga aylandi deyishadi. Boshqalar esa u Turkiyani islom davlatiga aylantirmoqchi deb hisoblashadi. Rajab Toyyib Erdo'g'an 1954-yil 26-fevralda Istanbulda tug'ilgan. Bolalik va yoshlik yillari otasi Ahmad va onasi Tenzile'ning ona shahri Rize'de o'tgan. Millati haqidagi savolga Rajab Bey ota-onasining so'zlari bilan javob berishni xush ko'radi. Eng avvalo men musulmonman. Bir safar gruzin jurnalistlari bilan suhbatda prezident Adjar ajdodlari haqida aytib o'tgan. Keyinroq u Turkiyada bu gaplarini rad etgan. Bo'lajak prezidentning oilasi kamtar yashardi. Otasi kam haq to'lanadigan qirg'oq qo'riqchiligida ishlardi. Onasi bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanardi. Yosh Rajabning ishlashiga to'g'ri kelgan. U shaharning xavfli ko'chalarida shirinlik va limonad sotgan. Bu ish uning tabiatida qat'iylik va aniq hayotiy yo'lini shakllantirgan. 1965-yili Piyali Pasha maktabini tugatib, u Imom Xatiblar diniy litseyiga kirdi. U yerda muallimlar Rajabning kuchli dindor ekanini qayd etishgan. Yoshligida Rajab otasidan yashirin futbolga qiziqqan. Otasi futbolni yoqtirmasdi. Yigit Fenerbahçe klubining yarim professional o'yinchisi edi. Klub hatto u bilan shartnoma tuzmoqchi bo'lgan. Litseyni tugatib, qo'shimcha imtihonlar topshirib, Toyyib Marmara iqtisodiy universitetiga o'qishga kirdi va 1981-yili o'qishni muvaffaqiyatli tugatdi. Bo'lajak prezident siyosat bilan talabalik yillaridanoq shug'ullanishni boshlagan. 1971-yili u Milliy xaloskorlik islom partiyasi yoshlar harakatini tashkil qildi va karyerasidagi ilk ko'tarilish yuz berib, Istanbuldagi partiya bo'limiga boshliq bo'ldi. Bu ish bilan bir qatorda xususiy biznesda menejer bo'lib ishladi. Ammo 1980-yildagi harbiy to'ntarishdan keyin siyosiy faoliyat sabab ishidan ayrildi. Natijada 1982-yili harbiy xizmatga bordi. Xizmatdan qaytgach, yana siyosatga diqqat qaratdi. 1983-yildan 1994-yilgacha Rajab Beyning siyosiy faoliyati Farovon hayot partiyasi bilan bog'liq bo'ldi. Partiya Islom koalitsiyasida faol edi. O'shanda bo'lajak prezident Istanbul aholisi bilan yaxshi aloqa o'rnatdi. Aholi uni 1994-yil shahar hokimi etib sayladi. Bu lavozimda Erdo'g'an o'zini munosib ko'rsatdi. Uning sa'y-harakatlari bilan Turkiyaning madaniy markazida ko'kalamzorlashtirish, chiqindi, suv ta'minoti va ijtimoiy muammolarga bog'liq masalalar yechildi. 1997-yili siyosatchi qo'llab-quvvatlagan Farovon hayot partiyasi Turkiyada ta'qiqqa uchradi. Natijada Erdo'g'an iste'foga chiqdi va sudga tortilib, islom propagandasi uchun 9 oy qamoqqa hukm qilindi. Rajab Bey turmada 4 oygina o'tirdi va 1999-yil iyulda muddatidan avval ozod etildi. Shundan so'ng ham Toyyib siyosiy qarashlar va maqsadlarini o'zgartirmadi. U yana avvalgi partiya analogi bo'lgan Adolat partiyasini tuzib, unga rais bo'ldi. 2002-yili Erdo'g'an partiyasi parlamentda ko'p ovoz oldi va shu asosda bir partiyalik hukumat tuzilishiga va mamlakatda boshqa siyosiy tashkilotlardan mustaqil reformalar o'tkazilishiga sabab bo'ldi. 2003-yil martida Rajab Erdo'g'an Turkiya bosh vaziri etib tayinlandi. O'sha payt uning qo'lida mamlakatning asosiy boshqaruvi bor edi. Bu davrda uning qilgan asosiy ishlari
pul islohoti, korrupsiyaga qarshi samarali kurash, yangi elektr stantsiyalari, ijtimoiy muassasalar qurilishi, demokratiyaning mustahkamlanishi bo'ldi. Erdo'g'on bosh vazirligidagi faoliyat sukutdagi inqilob deya yuritiladi. O'sha payt Yevropa ittifoqida Erdo'g'onning siyosati so'z erkinligini cheklash deya baholangan. Bosh vazir lavozimida Erdo'g'on 2014-yil avgustgacha o'tirdi. Shundan so'ng u birinchi turk xalq saylovlarida mamlakat prezidenti lavozimi uchun kurashga kirishini ma'lum qildi. Bunga qadar prezident xalq tarafdan emas, parlament tomonidan saylangan. U ishonchli g'alabaga erishib, salkam 52% ovoz oldi va xalq saylagan ilk prezident bo'ldi. Lavozimdagi ilk kunlarida Rajab Bey diniy va milliy ozchilik xalqlar muammolari, Yaqin Sharqdagi keskin vaziyatlarni hal etishi haqida e'lon qildi. U xalqqa yangi kelajak va'da qildi. Buning barchasi jamoatchilikdagi kelishuvlarga bog'liq. Prezident mamlakat iqtisodiyotini modernizatsiya qilishga qaratilgan siyosatni davom ettirdi. Uning islohotlari Yevropa ittifoqiga kirishga qaratilgan edi. Ammo 2015-yilda 10 yillardan beri muhokama qilinadigan bu o'tkir savol o'zgacha yo'nalish oldi. Turk hukumati mamlakat endi Yevroittifoqqa muhtoj emas deb hisoblardi. Erdo'g'on bu haqda shaxsan aytdi. Erdo'g'onning alohida yutug'i turk-rus munosabatlarini mustahkamlaganidir. 2002-yildan davlatlar o'rtasidagi mahsulot aylanmasi salkam 10 barobarga ortdi. Anqara va Moskva o'rtasida 17 ta energetika, armiya va transport sohalaridagi shartnomalar imzolandi. Shuningdek, Turkiya va Rossiya o'rtasida sayyohlar uchun vizasiz rejim yo'lga qo'yildi. 2015-yil kuzida Erdo'g'on tashrif bilan Moskvada bo'ldi va Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Falastin prezidenti Mahmud Abbos bilan rekonstruksiya qilingan Moskva jome masjidining ochilish marosimida qatnashdi. Tadbirda Rossiyaning hududiy rahbarlaridan Ramzan Kadirov, Rustam Minixanov, Yunusbek Yavkurov, Ramazan Abdullatipov, Moskva meri Sergey Sobyanin ham ishtirok etdi. O'z nutqida Rajab Bey diniy va milliy bag'rikenglikka alohida to'xtaldi. Uning fikricha, Yevropa davlatlarida shu jihat yetishmaydi. Yevroittifoq grajdanlariga turk prezidenti Lev Tolstoyning so'zlari bilan murojaat qildi. Insonlar o'zi haqida qayg'urgani uchun ham tirikdir. Ular yagona muhabbat sabab tirikdir. 2015-yil noyabrida Turkiya-Rossiya munosabatlari Suriya chegarasida urib tushirilgan Su-24 bombardimonchi samolyot sabab keskin yomonlashdi. Natijada rus hukumati Anqara bilan munosabatlarga chek qo'yilishi mumkinligini bildirdi. Hodisa AQSh tomonidan fitna uyushtirilgani sabab yuz bergan deya baholandi. Munosabatlarni tiklash uchun Moskva Turkiyadan 3 ta shartni bajarishni talab qildi. Rasman aybni tan olish, hodisa ishtirokchilarini jazolash va halok bo'lgan jabrlangan harbiylar oilalariga tovon puli to'lash. Vaqt o'tib, davlatlar orasidagi munosabatlar avvalgi holatiga qaytdi. Hozir Turkiya hududida hamkorlikda iqtisodiy va energetik loyihalar amalga oshirilmoqda. Ulardan biri tranzit gaz quvuri o'tkazish. 2016-yili mamlakat navbatdagi qaqshatqich zarbaga uchradi. Turkiya harbiy blok tomonidan davlat to'ntarishi uyushtirishga urinish bo'ldi. To'ntarish tashkilotchisi deb Erdo'g'on muxolifat yetakchisi Fathulloh Gulenni e'lon qildi. Prezident atrofidagilar xavfga juda tez e'tibor qaratishdi. Marmarisdagi kurortda dam olayotgan davlat rahbari Istanbulga tezda yetib keldi. Qo'zg'olonni bostirish uchun 2 hafta ketdi. 26 ming ta odam hibsga olindi. Shundan so'ng Erdo'g'on o'lim jazosini tiklash taklifi bilan chiqdi va Yevroittifoqning g'azabiga duchor bo'ldi. Yevroittifoq davlatlariga vizasiz rejim bekor bo'ldi. Keling, endi Erdo'g'onning shaxsiy hayoti haqida. Rajab Bey'ning shaxsiy hayoti siyosiy karyerasi kabi yorqin yoritilmaydi. Turkiya prezidenti Emine Gulboran'ga uylangan. Emine 1978-yildan beri mashaqqatli siyosat va turmush yo'lida erini qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Ko'plab dunyo mamlakatlari birinchi xonimlari kabi Emine xonim ham xayriya bilan shug'ullanadi va bir necha marta faxriy mukofotlar bilan taqdirlangan. Turk lideri oilasi 4 farzandni tarbiyalab voyaga yetkazgan. O'g'illari Najmiddin Bilol va Ahmet Burak, qizlari Esra va Sumayya. O'g'illari neft biznesi sohasida ishlashadi va 10 dan ortiq neft tashuvchi kemalarga egalik qiladi.
Qizlari esa onasining izidan borib, xayriya bilan shug'ullanishadi va mamlakatda ayollar huquqlarini himoya qilishadi. Prezident oilasi Anqara yaqinidagi yangi prezident saroyi Aksarayda yashaydi. G'arb manbalariga ko'ra, saroyda 1000 ta xona bor. Bu uning Rus Kremli va AQSh Oq uyidan ham katta ekanini bildiradi. Erdo'g'on bugun ham barchani tik qomati bilan hayratga soladi. Yoshlikda jismoniy tarbiya bilan faol shug'ullangani sabab uning bo'yi 183 sm, vazni 97 kg'dan oshmaydi. Personal fotolarda millat lideri juda yorqin ko'rinadi. Prezident doim zamon bilan hamnafas. U Instagram va Twitterda o'z profiliga ega. Rajabbey doim sog'lig'iga e'tibor beradi. Ammo uning holati doim vrachlarni xavotirga soladi. 2017 yil so'ngida Me'mor Sinan masjidida bomdod namozi paytida prezident xushini yo'qotib, atrofdagilarni qo'rqitib yubordi. Davlat rahbari bir necha daqiqa qonida qand miqdori oshib ketgani sabab hushsiz yotdi. O'ziga kelgach, Rajabbey atrofdagilardan xavotirga tushmaslikni so'radi. 2019 yil martda AQSh yetakchisi Donald Trump Quddus shahrini Isroil poytaxti deb tan oldi. Bunga islom olami qarshi chiqdi. Erdo'g'on ham jim qarab turmadi. Prezident bu vaziyatda Istanbuldagi Ayo Sofiya soborini masjidga aylantirishini e'lon qildi. Shuningdek, turk lideri amerikaliklar armiyasining Suriya tuprog'idan chiqqanidan xavotirdaligini bildirdi. Bundan terrorchi guruhlar foydalanishi mumkin dedi va Turkiya-Suriya chegarasi xavf ostida qolgandek edi. Hududdagi istiqbollarni muhokama qilish uchun Rajabbey Vladimir Putin bilan Moskvada uchrashdi. Do'stlar, turk yetakchisi haqida qanday fikrdasiz? U sizga prezident sifatida yoqadimi? Turkiyaga borishni istarmidingiz? Balki allaqachon borib bo'lgandirsiz? Bu haqda albatta izohlarda yozib qoldiring. Siz Ong TV kanalida bo'ldingiz. Bizga a'zo bo'lish va like bosish aslo esdan chiqmasin.